assalomu alaykum hurmatli taqdimot ko'rsatuvi muxlislari bugun biz ko'rsatuvimizda jalodidin manguberdining jahon e, siyosiy va harbiy tarixdagi o'rni mavzusida so'z yuritamiz mavzumiz ta bobdan iborat qilib belgilangan birinchi bobimiz jalodiddin manguberdi faoliyatiga yozma manbalarda va tarixiy tadqiqotlarda berilgan baho fikrlar va qarashlar tahlili deb nomlangan ikkinchi bobimiz xorazm shoh anushteginiylar imperiyasining o'ziga kelishi taraqqiyoti va tanazzuli chingizxon mo'g'ullar davlati yakka mo'l ulusi davlatining mo'g'lar imperiyasigacha deb nomlangan bo'lsa uchinchi bobimiz jalidddin manguberdi so'nggi xorazm shoh va nihoyat to'rtinchi bobimiz chingizxon va jaliddin manguberdi ikki buyuk sarkarda deb nomlangan endi bu to'rtinchi bobimiz ko'proq tahliliy xususiyatga ega hisoblanadi endi dissertatsiya bu taqdimotimiz ko'proq asosiy dolzarbligi shundan iboratki jaliddin <cala> manguberdi shaxsi yoki bo'lmasa uning jahon siyosiy harbiy tarixda tutgan o'rni masalasi nafaqat o'zbekiston balki butun dunyo bo'yicha ham katta qiziqish uyg'otib kelgan va hozirgacha uyg'otib kelmoqda ko'plab tadqiqotlar romanlar badiiy asarlar yozilish hozirgacha davom qilib kelmoqda lekin shunday bo'lsa ham <coughs> mavzuning asosiy dolzarbligi shundaki hozirgacha jaloddin manguberdining shaxsga yani, nisbatan munosabat masalasida afsuski turlicha qarashlar mavjudligi yaqqol ko'zga tashlanadi endi bu mavzuni tanlashda asosiy maqsadimiz demak dolzarbligishundaki shundaki biz shu mavzu bo'yicha barcha keltirilgan manbalar tarixiy tadqiqotlar tariy tadqiqotlarni qiyosiy tahlil qilish asosida uni jaloliddin manguberdini shaxsiga nisbatan uning jahon siyosiy harbiy tarixda tutgan o'riga nisbatan xolissana e, e, ko'proq iloji boricha to'liq ochib e, berishga harakat qildik <laughs> e, bizning e, taqdimot mavzumizni ham dolzarbligi ana shundan iborat hisoblanadi endi tadqiqotda asosi ko'zlangan maqsad yuqoridan qisqa aytib o'tdik demak janoiddin e, manguberdining jahon siyosiy va harbiy tarixdagi o'rni masalasini kengroq miqyosda e, barcha manba va tarix tadqiqotlarni jalb qilgan holda ochib berishga harakat qi e, qilindi endi asosiy vazifalar birinchi navbatda eng asosiy navbatma avbat nima qiladigan bo'lsak demak birinchi navbatda jaliddin manguberdinin asosiy unig simo sifatida tarixiy shaxs sifatidagi o'rnini horimshohlar davlati vujudga kelishi uning rivojlanishi taraqqiyoti qolaversa chingizxon mo'g'ullar davlatini uushga kelishi taraqqiyoti va oxir oqibat ikkala davlat o'rtasidagi to'qnashuv ana shu to'qnashuv oqibati natijasi o'laroq jaliddin manguberdining tarix sahnasiga chiqishi umumiy holatda tadqiqotning asosiy vazifasi hisoblanadi keyingi vazifasi esa demak eng asosiy ko'zlangan maqsad demak jaliddin manguberdiga uning shaxs sifatida unintarixda tutgan o'rniga berilgan baholarni ham hattoki qaytadan ko'rib chiqib xolissona qiyosiy tahlil asosida ilmiy tahlil asosida uni umumiy barcha qirralarini uning faoliyatini siyosiy harbiy diplomatik faoliyatini ko'rib chiqish dier asosiy vazifasi hisoblanadi demak birinchi bob jaliddin e, manguberdi faoliyatini yozma manbalarda va tarixy tadqiqotlarda berilgan baho fikrlar va qarashlar tahlili deb nomladik endi e, bu bobda asosan eng asosiy e'tibor qaratganimiz shu bo'ldiki demak shu e, paytgacha jalididin manguberdi haqida e, fikr bildirgan ma'lumot qoldirgan barcha manbalarni e, ko'rib chiqdik qiyosiy ilmiy jihatdan tahlil qildik e, asosan Ə, bu manbalarni o'zini tili jihatdan uning siyosiy qarashlari jihatdan ham turli guruhlarga bo'lib chiqdik mana bular ichida eng asosiy birinchi guruhga kiradi jaloliddin manguberdi haqida ma'lumot beruvchi eng birlamchi manbalar jumlasiga bular shahobiddin an nasaviyning siyrat as sulton jaloliddin mangburni ibn alisining al Əl komil fit tarix atamalik juvayning tarixiy jahongishoy rashiddinning jomi tarix asarlari eng birinchi asosiy e, tadqiqot obyektiga nisbatan e, sifatida e, ko'rib chiqildi sababi e, bu manbalar biz bilamizki jaliddin mangiberdi haqidagi eng dastlabki ma'lumot beruvchi ham e, unga e, eng dastlabki qarashlar desak ham bo'ladi qarashlar sifatida e, tadqiqot obyekti hisoblanadi bular endi e, bu manbalar ichidan tadqiqot jarayonida shunga amin bo'ldikki demak asosiy birlamchi to'rtta manba ichida eng asosiysi jaliddin manguberdini o'zining shaxsiy munshisi kotibi bo'lgan uzoq vaqt o'zini yonida birga ko'pgina yurishlarda qatnashgan harbiy safarlarda yonida yurgan uning munshisi shuhobiddin muhammad an nasaviyning sirati sulton jaliddin amakburni ya'ni jaliddin manguberdining faoliyati tafsiloti tarixiga bag'ishlangan asari eng asosiy birlamchi manba hisoblanadi sababi bu manba o'z öz o'zidan ma'lumki e, xolisligi jihatdan ham e, axborotlarning aniqligi axborotlarning to'g'riligi jihatdan ham qolgan manbalarga nisbatan e, aniqroq e, hamda nima e, e, e. muallif asosan ko'pgina voqealarning vakı, shaxsan o'zi shakdi bo'lganligi bu manbaning eng birinchilamchi eng asosiy manba sifatida qarashimizga asosiy sabab bo'ladi endi bular ichida shuni eng asosiy xususiyatini aytish kerakku bu ichida umumiy holatda manbalarni o'rganish jarayonida shu narsaga amin bo'ldikki bu to'rtta manbani o'zini ham ikkiga bo'lish mumkin ekan ya'ni jaliddin manguberdining uning faoliyati siyosiy harbiy faoliyatiga nisbatan berilgan baho sifatida ikki guruhga bo'lish maqsadga muvofiqligi yaqqol ko'zga tashlanadi bular ichida nasaviy juvayniy rashiddin bu asarlar e, ko'proq jaloddin manguberdi faoliyatini endi xolisana deb aytsak ham bo'ladi sababi ular hozir e, yana qisman to'xtalib o'tamiz e, nima sababli ekanligini tanish jarayonida ular xolisona baho berishga harakat qilganligini shohideb bolamiz ikkinchi guruhga ibn al asrning al komu tarix manbasi asari ham shu asardan ko'pgina nima olgan ma'lumotlarni shu asarda olgan ko'pgina tarixchilar arab manbalari ikkinchi guruh manbalar hisoblanadi endi buni ikkinchi guruhga bo'lishimiz sababi demak ibn al asr ko'proq jaloiddin manguberdi faoliyatiga salbiy baho bergan endi buni nimaga salbiy baho bergan yoki bo'lmasa nima uchun aynan ibn al asir jaliddin manguberdining faoliyatini ko'proq salbiy nuqtai nazardan qarab chiqqanligini tahlil qiladigan bo'lsak ibn al asir ko'proq jalodiddin manguberdi faoliyatiga qolaversa butun xorazmshoh shoh davlatining bu vaqtda yuritgan siyosatiga ayniqsa ularning mo'g'ul bosqinni oldini ololmasligi asosiy sababchisi sifatida yoki bo'lmasa to'g'ridan to'g'ri demak mo'g'ul bosqinning asosiy aybdori sifatida bilishida deb bilamiz endi bu noxolis fikr deyishimiz sababi ibn al asr o'zining ma'lumotlarini nasaviy kabi yoki bo'lmasa juvayni rashiddin kabi aniq yuqori tabaqa vakillari yoki shu voqea shogirdi bo'lgan axborotchilar og'zidan no, emas ko'proq ikkinchi guruh axborotchilardan e, eshitib e, yozgan jumladan xilot shahrini e, egallanish voqeasi jaliddin e, manguberdining umumiy holatda mo'g'ullarga qarshi kurash jarayonida e, ko'pgina xatoliklarga yo'l qo'yganlik masalasi ayniqsa ibn asir ko'proq e, mo'g'ul bosqinni butun islom dunyosini e, yo'q qilishi olib kelgan e, mo'ng'ul bosqinni oqibatlari e, ko'proq joliddin e, manguberdining chekiga e, tushishini yozganligi uning ko'proq noxolis fikr bildirganligini e, ko'rsatib e, turibdi e, sababi bu nimani tahlil qilishaayonda shuni ko'rdikki demak ibn alasir bu asarni yozish jarayonida juda chuqur e, e, nimaga psixologik e, nimaga tushgan ekan o'zi uning asaridan ochiq oydin yozib qo'yibdi demak ibn aasr ko'proq bu tarixiy voqealarni bayon qilish jarayonida ayniqsa mo'g'ul bosqinning umumiy holatdagi sabablari oqibatlarini bayon qilish jarayonida bu voqealarni asosiy e, sababini emas balki sababchilarini izlaydi ana yani u e, asosiy shu mo'g'ul bosqinning e, salbiy xususiyatlarini hammasini demak ko'proq e, e, xorazm shohlar va jaliddin manguberdining zimmasiga ayb sifatida yuklaydi afsus demak ibn al sirdan olgan ko'pgina tarixiy manbalar ham aynan shu ibn al sasirning qarashlari doirasida qolib ketgan endi manbalarini ko'rib chiqish jarayonida juda ko'p manbalar bor ayniqsa eng asosiy e'tibor qaratish kerak gruzin arman manbalari e'tibor qaratildi sababi bu hududlar jaloddin manguberdining siyosiy faoliyatining ta'sir doirasi diplomatik aloqalar ta'sir doirasida kirgan hududlar hisoblanadi endi gruzin arman manbalarini o'rganib chiqadigan bo'lsak demak um, ular ham ko'proq jaliddin manguberdiga hozirgi zamonaviy tarixchilar baho bergan darajada emas xolis yondoshilganligiga biz e'tibor qaratdik jumladan gruzinlar kartliksb gruziya tarixi asari arman manbalari stepanos stebaus kabi manbalarda magaki kabi manbalarda ko'rish jarayonida ular ko'proq jaloddin manguberdining gruziya yoki armaniston hududlariga yurishlari kavkazlarda yurishlarida asosiy aybdor deb aynan jaliddin manguberdini emas balkim shu e, davrdagi hukmron tabaqani ayniqsa e, gruziya hukmdorlarini rusudana malika shularni e, asosiy aybdor sifatida e, ko'rishad ekan jaliddin manguberdi faoliyatiga tarixiy tadqiqotlarda berilgan baho fikrlar va qarashlar taqdirga ham asosan ko'proq e'tibor qaratishimiz lozim sababi Uh, yuqorida uh, ta'kidlab o'tganimizdek shu davrgacha uh, janoddin manguberdi haqida uh, bitilgan ko'pgina qo'lyozmalar tarixiy manbalar har uh, xil fikrlar qarashlar yani uh, shakllangan ana shu qarashlar fikrlarni uh, keyinchalik tarixshunoslar qay darajada o'rgandi unga qay darajada baho berdi qay darajada o'zlarining fikrini bildirganligi uh, bu bo'limda o'z aksini topgan endi uh, eng asosiy katta e'tibor qaratganimiz bu e, bobda asosiy shundan e, iboratki e, zamonaviy tarixchilar tarixshunoslar jaloliddin e, manguberdining faoliyati uning e, e, diplomatiyasi yoki bo'lmasa harbiy siyosiy faoliyatiga e'tibor qaratgan barcha tarixchilar ikkala e, manbadan desak ham bo'ladi asosan ko'proq e, voqea shunga tayanib qolganligini o'z shoirdi boamiz bular yuqorida ta'kidlaganimizdek ibn al asr e, keyinchalik e, o'n to'qqiz yigirmanchi asr tarixshunoslari ichida e, mashhur rus sharqshunosi bartold hisoblanadi endi eng dastlab e, tarixshunoslik nuqtai nazaridan bartold e, tadqiqotlarni e'tiboringizni qaratamiz bartold o'zining bir necha asarlarida e, xorim shoh nishtiilar davlatini siyosiy ahvoli urusga kelishi uning taraqqiyoti va oxir oqibat mo'g'ullar bosqini yoki bo'lsa chingizxon davlati bilan to'qnashuvi haqida ko'pgina fikr mulohazalar bildirgan lekin afsuski u ko'pgina manbalarni o'rganganini hurmat qilgan holda shu narsani ta'kidlashimiz joizki u ham Bartol ham ko'proq ibn nasr manbaga ibn nasr asariga ko'proq bog'lanib qolganligining asosiy guvoh bo'lamiz sababi o'zining juda katta ko'p jidli asarlarida e, jaliddin manguberdiga bartul juda e, kam e, sahifa ajratgan deyarli e, ba'zi joylarda faqat qisqa eslatib o'tadi aynan shu bartulning asarlari e, bru qarashlaridan kelib chiqqan holda e, e, sobiq sssr davrida sobiq sovet tatarlar tizimi davrida barcha e, tarixchilar o'rta asrlar tarixi bilan yoki bo'lmasa xorazmshoh e, ah, anishtainiylar davlati tarixi bilan shug'ullanuvchi barcha tarixchilar ko'proq ana shu barold qarashlari doirasida o'z fikr mulohazalarini bildirganlar e, tarixiy voqealarga shu baro nuqtai nazaridan fikr bildirganlar baho berganlar endi sovet total tizimi davri o'zi o'zidan ma'lum ko'proq bu <laughs> milliy xalqlarning e, millatlarning iloji boricha o'z tarixini chuqur bilmaslik uchun yo bo'lmasa boshqacha kommunistik nuqtai nazardan qarash asosida haqiqiy ma'nodagi xolisana tarixiy tarixni deyarli sovet totalitar tuzum davrida yo'q qildilar jumladan jaliddin manguberdi haqida bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi yil asar yozgan жukovсkiy keyin yan abadiy asar yozgan ularni barcha asarlari yo'q qilindi yoki bo'lmasa nimaga ilmiy muomalaga chiqarilmadi faqat hozir juda noyob tarixiy manba sifatida ularni deyarli uchratmaymiz qolaversa urush paytida maxsus shahsoda jalilidin manguberd dramasini yozganligi uchun nafaqat uning dramasi balki o'zi ham qatorolik qurboniga aylanishiga sabab bo'lgan umumiy holatda aytadigan bo'lsak demak sovet davri qarashlari e, jaliddin manguberdia haqiqiy ma'noda juda noxolis hisoblangan e, lekin shunday bo'lsa ham bir ming to'qqiz yuz yetmishinchi yillardan boshlab asta sekin jaliddin e, manguberdi shaxsiga qarashlar borasida o'ziga xos yumshash davri boshlanadi jumladan e, e, bir ming to'qqiz yuz yetmish e, yettinchi yil jahon miqyosida o'tkazilgan juda katta xalqaro konferensiyada mo'g'ul totar bosqini munosabati bilan shunga e, bag'ishlangan konferensiyada ko'pgina E, makalalar, tezislar chop qilindi shunda petrushevskiy e, sandak kabi e, dabir siyagi kabi e, ko'pgina e, tadqiqotchilar endi jaliddin manguberdiga nisbatan bartol yoki ibna asr qarashlarida emas balki o'zlari mustaqil e, ko'p manbalarni o'rganish ularga xolisana baho berish asosida e'tibor berish boshlandi e, lekin baribir shunday bo'lsa ham to bir ming to'qqiz yuz sakson oltinchi yilgacha baribir jalididdin manguberdi haqida haqiqiy ma'noda tarixiy e, tadqiqot sifatida hech qanday tadqiqotlar chop e, qilinmagan faqat bir ming to'qqiz yuz sakson oltinchi yildagina e, mashhur ozarbayjon e, tadqiqotchisi tarixchisi ziyabuniyadov o'zining hanushtagin xorimshohlar davlati asarini chop qildi bu asarda e, xorshohlar anushtaginlar davlatining umumiy tarixi bilan birga aynan jalddin manguberdi haqida E, ma'lumotlar uchratishimiz mumkin endi baribir umumiy holatda e, hisobga oladigan bo'lsak to'qsoninchi e, yillargacha ya'ni e, butun dunyoda boshlangan siyosiy bohronlar sssr davlatini parchalanib ketishi bilan bog'liq mustaqil davlatlarning vuusga kelishi jarayonlari o'ziga e, xos bir qarashlar e, o'ziga e, xos ijod o'ziga xos izlanishlar to'lqinini vujga ki, bu e, aynan bizning mavzumuz ya'ni jalodiddin m manguberdi mavzusi bo'yicha yana turli tuman qarashlarning shakllanishigi olib keldi de, endi buning asosiy sababi demak birinchidan mustaqillikka erishgandan keyin bizning mamlakatimizda ham o'zimizning tarixiy shaxslarga qahramonlarimizga harbiy sarkardalarga nisbatan tarixiy xolisana qarashlar boshlandi shakllandi xullas demak bu tadqiotzning asosiy mazmuni sifatida shuni aytib o'tamizki demak jaliddin mangiberdi faoliyatiga e'tibor qaratganda eng asosiy qayta qayta e'tibor berish kerak ekan demak ikki xil qarash mavjudligi manbalar ichida ham tarixiy tadqiqotlar ichida ham ikki xil qarash mavjudligini asosiy e'tibor berilgan holatda tadqiq qilish maqsadga muvofiq deb o'ylaymiz Şunun bilan Jalaluddin Manguberdinin cahan siyasi və hərbi tarixdəki yeri mövzusdakı təqdimatımız öz nihayətinə yetdi. Etibarınız üçün rəhmət.